Kuchda shaxmat ko'rishning ta'birlari. Tushda ko'rilgan shaxmat o'yini bo'xton va yolg'on so'zdir. Inson tushida shaxmat o'ynab qarshi tomonni mag'lub qilganini ko'rsa, bu buzuq yo'llar bilan bir odam ustidan g'alaba qilishi yoki unga bo'xton qilishiga ishora bo'ladi. Kimki tushida shaxmat o'ynaganini ko'rsa, bir kishi bilan jang va nizo qilishiga ishoradir. Boshqa bir ta'birga ko'ra, tushdagi shaxmat o'yini xayr va manfaatni bildiradi.